سن قرلش اصلاحات و برلش تنمی آغا سرلش مصفا آسماندن در Kündən kün işçil rəvan, turmuş abad fəravan, aşkən hər mərrə davan, verilgən imkandandır. Yurtda tinçlik bərqərar, həmə ayaq və xuşyar, əyləqüçü idbar, fidayi pasbandandır, fidayi pasbandandır. Tinchlik uchun oromidan har dam kechgan yurt uchundir mardonavor odimlari El tinch bo'lsa ko'ngli ko'kda baland uchgay saxovatli ichki ishlar xodimlari Vatan yashnar doim sergak tursa sipoh Bu kun olam tinchin buzar qancha gumroh Yurt boshimiz istaganday xushyor ogoh Itoatli ichki ishlar xodimlari doim sog' omon bo'ling tinchligimiz Aziz ichki ishlar tizimi faxriylari hurmatli xodimlar sizlarni kasb bayrami kuni munosabati bilan chin yurakdan tabriklayman sizlarga uzoq umr sihat salomatlik ter mashaqqat fidoi ishlaringizda omadlar yor bo'lishini tilab qolaman aziz do'stlar bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin ishlaydilar tunni sira tun demasdan ishlaydilar mehnat bilan ko'ngillarin qushlaydilar matonatli ichki ishlar xodimlari yigitlari qubrolarning bardoshidir ayollari tumarisning izdoshidir ular tinchlik osmonining quyoshidir saodatli ichki ishlar xodimlari doim sog' omon bo'ling tinchligimiz osmonlari bo'lsin tiniq va musaffo yurtimizning osmonlari mashaqqatli xizmatingizda ulkan zafarlar tilayman doimo sog' omon bo'linglar jonkuyarlarni fidoilarni hammalarini chin qalbimdan tabriklayman muborakbod etaman alloh ularga kuch quvvat sabr toqat ato qilsin parvardigor ishlariga omad o'zlariga salomatlik ato qilsin sadoqatli ichki ishlar xodimlari kasb bayramingiz bilan chin dildan tabriklaymiz el yurt xizmatida charchamanglar yuz ko'zidan g'ayrat yog'ar arslon kelbat hurmatli ichki ishlar xodimlari sizlarni kasb bayramilar bilan tabriklaymiz sizlar bor vatanimiz tinch hamisha sog' bo'linglar doim sog' omon bo'ling tinchligimiz osmonlari vatanga yurtga bo'lgan sadoqati bilan xizmatlarini olib borayotgan barcha hamkasblarimizni chin qalbdan tabriklayman shular qatorida ichki ishlar idoralarida ishlab nafaqaga chiqqan xodimlarimizni ularni oila a'zolarini barchalarini tabriklayman xizmat chog'ida halok bo'lgan do'stlarimizning oila a'zolarini farzandlarini barchalarini qutlug' bayram bilan tabriklayman musaffo yurtimizning osmonlari kasb bayramingiz qutlug' bo'lsin hamisha bardam baquvvat bo'ling